Assalomu alaykum rahmatulloh. Xudo xohlasa, mana Kavalodan samosvalimiz keldi. Ko'pchilik so'ragandi. Xudo xohlasa, mana yetib keldilar mana samosvalimiz. Bunda 68 lik akkumulyatordan 6 ta qo'yilgan bo'ladi. Balonlari 5 talik bu. Miya va motorlari 1800 watt bo'ladi bunda. Holatlari qo'shimchalarda bu pult, albatta telefon postavka, old oyna bor ekan, shlem bor, plash bor ekan, mana damkrati bor ekan, bokovoy oynasi, mana holati, mana smart karta ham bor. Buni ko'pchilik so'raydi. Mana bu og'daradigan joyi mana shu bo'ladi. Og'dar mana xudo xohlasa hozir nima jarayoni, ko'tarish jarayoni mana 1 tonna yuklaydigan muraviy bo'ladi. 180 ga 130 bo'ladi bu. Mana bu silindri, mana enshi silindr deyiladi, mana silindrlari, mana akkumulyatorlari. Mana 1800 ga kattasidan. Taylari ham nihoyatda baquvvat qilingan, ishlangan. Dokumentlar ham xudo xohlasa qilib beriladi inshaalloh, qo'ldan kelgancha hammasi. Balonlari ham yerni ichiga ham bemalol kiraveradi. Qolib ketadigan narsa bas. Holat. Bemalol telefon qilaverasizlar, qolgan ma'lumotlar telefon orqali berilaveradi.